Assalomu alaykum. Naturalni qancha oldi ekan? 220 deyaptam, kami. Yo'q, bozor qilganini ayting. Bozor 160 qildi. 160 so'mmi? Zo'r bo'libdi. Pargetchi? 180 bo'ldi. 180 so'm. Parga qancha oldi? Siz aytmaysizmi? Kimisi? 200 so'm bo'libdi. 200 parga. Yaxshi ekan. 23 may. Tashlaysizmi? Ha, YouTube'da da. Buni olaman. Atgan Buni olaman, buni olaman. kimdi? Yo'q, qo'yaman. Keyin kesib tashladi, tashladim. Qancha oldi buni? Bir may. Bo'ldi. Pulchi bunalar. Bu darani ku deyman. 200 bozor qancha qildi? Qo'ng'ir qurg'oq. Zo'r bo'ldi. Buna qancha oldi? Zo'r-ku. Qizil. Qancha oldi bozor qilgani? 330 qildi. Вообще zo'r ekan, a? Daranqu? Qayoqda? Zo'rmi? To'g'ri, yaxshi ekan. Qiziljol. Aa, qancha oldi bir gektar? 170 oldu ha. Kavutku. Kavut. Bir qancha oldi bir gektar? 250 so'm bo'ldi. Mana maydachi. 110 so'm. 110 so'm. Bu qurmayu ne? Qurmay. Bermediniz öyle. 150, 110 so'm. Yaxshi, yaxshi, bolalar yaxshi. Bo'libdi-da. Yo'q, laym bo'lsin, bo'laylik hozir bozorda. Qaralar qancha oldi? Mana qancha oldi mana shu? Bozor so'ravdi. Mana nechi? Mana qancha qildi aka? Shu uchovini bir 300 dedi. Deyapsiz. Bu qancha oldi bunalar? 350'den Satıldı mı? satıldı. Yok, yok, oturak biliyorum. Qanchada o'tasiz? 350. Mana satildi 350 aka. Qayerga? Satış gerek. Хорошо, я 2000 я возьму там. Ichida danak bor ekan. Хорошо, ладно, хорошо. 200 kam o'zi olib keling men. Quyib ko'taralayın. Ona öyle 2000 Именно shu pul Qancha qildingiz mayli? 30. Mana. 30 so'm. Bu qancha oldi bunasi? Kimniki? 300 bo'ldi o. 300 deyapti. Ha, deyapti. Bozor so'radi-ku, qancha-qancha? Kimniki bu? Qancha qildi aka? Yo, sen de. Tanagi bor, bitta jangchi. Ha, danak bor. Yaxshi ekan. Bor, bo'laver. 20 so'm. Danak qancha? Yana 350 qildi. Yo'q, sizga. Natural necha? Natural necha? Yo'q ha? Qanday kimniki? Qanday? Qanday sizniki? Ha? Men mazam yo'q. Besh qop qo'y. Qancha qancha? 250. 250. 200. Qancha oldu ha? Menga bitta kauter bo'lsin. Bo'ldi. Ha, bari qancha bo'ldi? 100 so'm. Bozor qancha qildi? Bozor 100 so'm. Ha, 100 so'm bo'ldi. Sen narxi qancha? Sen ham o'zing narxini qo'y, bozorga qarab. Men narxim qimmatdan. Qancha oldi? Bozor qilganda aytingchi. Bozor 280 Ha? Bugun bu? Bir ay aldın mı? Kuyda o'g'in o'xshaydi ha? So'da. Бир ай алдын 280 болгон экен кабытта. Бүгүн эмне дейт? Бүгүн алым анан боло элек алым. Сурабадыбы? Бул канча болду? Тоголокто. Бүгүн 40-45 дейт. 40-45. 40-45 сом. Бул начинкалар канча болду? 40 so'm bo'ldi. Салам алейкум. Hoji 40 bo'ldi. 40. Sog'misan? Алыңчы бир соода кылып. Тартып коеюн. Bana qo'lini bersin, mana ber degan bermayapti. Канчага? 40. Не, кайсысы? Кайсыны 40 кылтасыз? Mana nachinkalar, ha, Qurbon Ali. Бериң мен. Мыналар канча болду? Шоколад. He? Sizlar qilasizlar. 100. Канча байке? Испарак. 400 deb o'tamiz. Колго тийишин айын, колго. 400, 500 дейсизби? Ha? 350 350 mi? Коробкага. Безденек канча? 250 qilib o'tadi. 250 кылда да. Испаракпы? А? Испаракпы? Yo'q, bu Абрикосбу? Абрикос. Булар испарак, а? bular isparak. Данеги бар, а? Dana bor. 350 деп атат ана. Salom obunachilar. Ne alıp atасың? Har turli olyapmiz. Sortiga qarab yaxshi narsalar. Assalomu alaykum. Ey, tarozi. Qancha? 350 deydi. Bunu 300 dediniz mi? Ha, 250 qilib. Siz o chet davlatdan kuzatadigan obunachi bor ekan. Kecha iltimos qiling, Koreyada turib. Ha, ne deydi? O'sha salom Ana. Kecha yozganda mana. Biz hamkasblar jamoamiz borda. Koreyadan Mana ko'ryapsizmi mana Abror tashlagan bizga. Mana shu bolaga bitta salom yo'llab qo'yaman. Oldu. Siz özünüz yoldan Abrorjon sog' bo'ling uka. Ana shu nimani mahkamaga obunachi ekansiz hozir prem efirda sizga o'sha jamoamizdan. Bu kayaktan al. Koreyada o'zi, Koreyada o'sha yoqda Oldu. Koreyaga salom deydi ishlayapti. mana. Omadingiz bersin uka. Keling, uringlar arzon bo'lyapti. Soqolaringiz jo'natsangiz bosamiz. Ayamay layklarni bosyapman videolarga. Bu alaga puldu işenip salıyorum, bu örüktü alıp faydanı böyle öğret. Ha, inshaalloh foydalar bo'linaveradi. Kança bu? 250. 250 ki bari biri be. Kızıllarsa kızıllar. Bir qoldi 200. Mınavça. 250 mi? Mınalarça. Aka. Mınalarça. Bu 200 qancha qildi? 165 ga 3 ikki tane berdi. 165'ten 3 kalıyor. 700 kilo, 750 kilo var. Yolcu kança aldı yolcu ay? Yolcu 250 so'm bizga o'tadi. 250 kam var ha. Kaç 5 kilo arası da. 700 kilo. 700 kilo. Yolcu, bari birde ekan ha. Ha, shu korobka bor. Mala belgitler kança oldu? Açık ya. 70, 70 oldu. YouTube'dan da. Ne degan kanal? Batken keyci. De sen ele bilmeydi o Ha? Takip bizni ham ele. Dediler tatlı öyle onda estelik koyup kalat da. Ha şu kişinin yolcusu. Neme olsa şu çalsanızlar bizim Karabka'da tayar. Rusya, Ukrayna, любой жакка кете берет, Казакстан бар. Pulunu которсоңуз бул киши уверенный, а? Bunda da gap. Bu parangdagı yolcular эмеспи? Канча? Башка? Shundacha bozor qisqasi. 180 qildida 10 so'm qo'shib berdim. 190 болду го? Азыр канча болуп атат? Азыр 190. Бериң, жакшы болуп тур го. Свет zo'r ekan. Сиз алайын деп атасызбы? Жок. Сизге түшпөйбү? Кымбатыраакпы? Заказыбызга карап алыш керек болуп атат да. Заказ келсе анан алабыз. 190 болуп тур. 200ga beraman dedi. Ko'r. 200'ge мага түшпөйт бул. Майдарактан. 60 сом кылтасыңбы? 60 сом кырмайын тоголок экен да. Мощный. Мощный ekan. Qayoqniki? To'tash, To'tash. To'tash. To'tashniki. Men sana aytdim. Ezbe do'st. Ezbe. Ota ot qolib olmagan. Zakro. Kompot qancha oldi? Ha? Qancha oldi? Endi qilamiz. Oldikmi? Arpa beraksizku. Qancha oldi? Qancha oldi? 160 bo'ldi bu. Analarchi? 110 bu. 110 bu. Süper. Qancha? Bizniki dehqonchilik qancha olsa Kimniki? Barga sen kun nachinga shuka. Hey. Naturalni naturalni qancha oldi? Egasi yo'q. He, ular kimniki? Zargakchi. Yengalari yo'q.